san narsaga, busiga, basharasiga, og'ziga osiladigan o'sha tili polvonlarga. Kuni kelib shunaqasiga to'g'ri kelasan, chiyni topolmay qolasan. Mana ko'chada so'kinadi, onasidan, buvisidan kelib, men hadey odamdek qaraydi, fiziki yoki baquvvatroq ke, yo shu jinni bilan teng bo'lmaydi deydi, ketaveradi. Bir kun keladi, tushadi to'xtab mashinadan. Odatda tasbih 33 talik bo'lsa, 32 ta bo'lsa, bitta toshdan qo'shib beradi. Mana 33 ta qilib olasan shuni deydi. To'kib yuboradi polni o'sha buvisidan kelgan og'zingizni. Lekin o'shandan kun kelmay turib, qiyomatda do'zaxga tushmay turib, tavba qilib, bo'ldi yig'ishtirib, shu birovlarni yomon til bilan so'kinish, ustidan kulish, zo'ravonlik, ibodat qilmaslik, nasha chekish, mana nasha chekadigan yoshlar sal qulog'imga chalingib, qanaqadir sal ko'payib qolyapti.